فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه العزيز: ورتل القرآن ترتيلا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل في قوله الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حرمات الأساس مختلف طلب لر من أبقون الله نأذن بلان تجويد سوال لرغة جواب لر درس لغة دستورمزنا 13-ci sonidamiz inshaalloh. Albatta, o'tgan 12-ci sonidan boshlab biz o'sha arab alifbosi mahrajlarini savolda berildiki, batafsil deya iltimos qildilar. O'sha batafsil holatida aytmoqlikni boshladik. O'tgan 12-ci darslik o'sha savollarimizda dedikki, tishlarni soni 32 ta va ularni har birini nomi, har birini oti, har birini nomini o'rgandik. Bu Hazrat Ayman Suvayd hafizahullohni o'sha tajvidul musavvorlaridagi berilgan rasmlarga ko'ra. U yerda rang-barang qilib har biri berildi. Masalan, old tishlar yoki buyuk kurak tishlar deya to'q yashilda berildi. Uni tepasi, tepa jag'imizda 2 ta, pastki jag'imizda 2 ta va uni yonlarida robaiyalar berildi. Robaiyalarni aytdikki, ular o'sha kichik kurak tishlar bo'lib, o'sha sanayalar buyuk kurak tishlarini har bir yonida o'ngda bitta, chapda bitta va xuddi shunday tepa jag'imizda 2 ta bo'lib, pastki jag'imizda 2 ta bo'ldi va ular 4 ta bo'ldi. Mana shu holatda har bir o'sha 32 ta tishimizni nomini ayta oldik va uni siz uchun, biz uchun juda ham muhim dedik. Mahrajlarni bayon qilgan paytimizda, aynan og'iz mahrajlari, og'izdan chiqadigan harflarni aytgan paytimizda, o'sha tishlarni har birlari albatta ishlatiladi. Biz avvaldan ularni nomini bilsak, nima uchun undaqa nomlandi uni bilsak va ularni tartibini, qayerda joylashganligini bilsak, unda albatta u o'rinda mahrajlar og'izdan deb aytilgan paytda og'izdan chiquvchi harflarni har birini yaxshi tushunib anglab va uni talaffuzda qiynalmaymiz. Endi bugun inshaalloh taolo bu 13-ci sonligimizda aqusamul lisan deyaptilar. Aqusamul lisan ya'ni tilni ham xuddi kecha mahrajda, kecha nimada tish, tishlarni nomi, ularni tartibini o'rganganimiz kabi, bugun nimani bilaylik? Bugun mana shu tilimizni o'zini qismlarini. Bu biz ko'rib turgan shu til, masalan, til uchi, til o'rtasi, til so'ngi deganlaridek yoki deganimizdek, bular qismlarga bo'linadi. Demak, til uchidan alohida bir harflar chiqadi. Til o'rtasidan alohida bir harflar chiqadi. Til so'ngidan alohida bir harflar chiqadi. Til so'ngini bu yerda suratlarini ko'raylik. Mana qarang. Bu yerda mana aqusamul lisan deyaptilarda, eng tepada jazrul lisan deganligi o'sha til negizi deng. Qarang, til negizi deya bilib keting, o'sha bujur-bujur bo'lib turgan joyi bor-ku. Bu til negizi, ya'ni til tomiri, til ildizi. Bu o'sha odatda tomog'imizda bo'ladi. Tilimiz shunday boshlanib borib, o'sha tomog'imizga yopishgan-ku. O'sha yopishgan joyi til ildizi, til negizi deyiladi. Buni ham shu o'rinda bilib keting. Nega desa, hali til mahrajlarini aytib boshlagan paytimizda, undan avval tomoq mahrajlarida buni albatta nomi keladi. Bu yerda siz qayerda qanday joylashganligini bilingki, vaqtida albatta talaffuzda qiynalmaysiz. Endi qarab turing. Mana 3 ta sariq rangda bo'ldilar, Ayman Suvetda o'sha ko'rsatgan suratlarda 1, 2, 3 qilib. Tepadan aytaman, qarab turing. Tepada mana sariq rangda aqsal lisan deb turibdi. Aqsa, aqsa al-lisan bu til so'ngi deganligi. Men sariq o'rta, tilni o'rtasini aytayapman. Tilni chekasidagi chizilganlarni aytmayapman. Tilni o'rtasini qarang.
tilni o'rtasi birinchi tepadagi sariq joyi nima ekan desangiz tilni so'ngi ekan. Tilni so'ngi deyilganda qarang, o'sha haligi ildizlar, boyagi negizlar boshlanishdan oldingi masofa. Bir chiziq turibdi-yu, to'g'ri mana. Men ko'rsatayapman kameralariga. To'liq mana to'g'ri o'tgan chiziq bu til so'ngi bo'ladi. Endi vasatul lisan. Qarang, tilni o'rtasini qanday chizganlar. Vasatul lisan deb turib, mana chizganlarda bu tilni o'rtasi bo'ladi. Endi taraful lisan deb turin, tilni nimasi? Uch qismi deb turin. Uzun qilib albatta sariq bilan ko'rsatganlar. Endi shu holatda yon tarafga o'tamiz. Qarang, aqsal hafa. Aqsal hafa nima deganligi? Bu tilni yoni, til cheti deymiz. Til cheti, til yoni deymiz, eng so'ngi. Aqsa so'ngi deganligi. Tushunarlimi? Endi shundan yana pastga tushsak, nima deyapti qarab turing? Hafa. Hafa lisan deb turing. Aqsal hafa bilan muntahal hafagacha bo'lgan masofani aytilyapti. Ya'ni tilni cheti ham, tilni yoni ham to'liq bir hisobga olinar ekan. Tilni yonini avvali bilan oxirini ko'ring. Avvali mana muntaha al-hafa deb turibdi. O'sha til chetini boshlanishi. Aqsa al-hafa til chetini eng so'ngi deyapdi. O'sha masofa mana shunday turgan uzun masofa bu nima bo'ldi? Til yonlari bo'ldi, til cheti bo'ldi. Endi o'rtasi qarang hafatul lisan deganda yozib qo'yib ko'rsatayapti uni. Min etta endi adnal hafa deyapti. Til yonlarini eng nimasi cheti. Til yonini, til yoni. Til yonini eng cheti, ya'ni nimasi bitish tarafi. Ana u aqsa so'ngi tarafi edi. Mana u til yonini bitish tarafi deya sariqda ko'rsatilgan. Uni mana taraful lisan ham deb turib ko'ryapsiz. Taraful lisanni yoni cheti, demak o'sha til yoni bo'lyapti. Buni yanada yaxshi o'rganishga harakat qiling. Nega? Bularni har biri til so'ngidir, til o'rtasidir, til o'sha boshidir. Endi uni yonidir, yonini avvalidir, yonini so'ngisidir. Har biri bular sizlarga hali inshaalloh o'sha til mahrajlarida aytiladi. Endi mana yetta rasul lisan deyapti qarang, til uchi. Til uchini qoq o'rta qarang nimada chiziq bilan ko'rsatayaptilarki til uchi shu yerda bo'ladi. Hali til uchi deb ham sizlarga aytiladi-da. Til uchi degan paytda o'zi alhamdulillah o'zingizni o'sha insoniyatingizdan kelib chiqib siz ham bilasiz til uchi qayerda desa til uchi bilan deyilganda biz ham odatda tiling uchini ko'rsat deymiz mahrajlarimizda buni albatta yengil fahmlaymiz. Ammo yanada tushunadigan o'rningiz shuki o'sha tilni o'rtalari, tilni so'ngini siz bu suratda ko'rib xuddi o'zingizni tilingizni ko'rgandek bo'lishingiz kerak. Xuddi o'zingizni tilingizni surati deya biling. Mahrajlar aytilgan paytda tildagi albatta tezda fahmlaysiz va talaffuzda qiynalmaysiz inshaalloh taolo. Mana endi bu albatta nima? Ikkinchi sahifada bo'ldi. Endi mana aqsamul hanakil a'la deya bu yerda endi qarang, tanglayimiz tepa tanglay deyaptilar. O'zi bizda tanglay bor faqat meni bilishimcha faqat tepa tanglayda aytadi. Pastda tanglay deb aytilmaydi. Bilishimcha shu. Vallohu a'lam. Endi bu yerda arablarda aqsamul hanakil a'la deb turib tepa tanglaydning qismlarini beryaptiki, buni bilishligimiz shart chunki mahrajda aynan yuqorida aytganimiz kabi og'iz harflari, og'izdan chiqadigan mahrajlarda buni roli muhim. Ya'ni buni bilmasdan u mahrajlarda chiqara olmaysiz. Mana qarang, har birimiz bir tanglayimiz bor. O'zingizni tanglayingiz deb tushuning. O'sha tanglayingizni nima qildilar? Tanglayingizni mana suratga oldilarda ko'rsatdilar. Va siz buni ko'rar ekansiz, o'zingizni tanglayingiz deb biling, tez tushunasiz. Mana boshida turibdi, qarang, allifa. Nima allifa? O'sha tanglayimizni burishgan joyi bor-ku, tishimizni albatta nimasi? Etlari. Buni otini arablar allifa der ekan, albatta bu milk bo'ladi. Bu tish milklari. Tushunarim, milkni biling. Allifa deb aytgan paytda lifa nima edi deysiz? Ha, lifa tish milki edi deysiz. Ha, tishlarning milki, o'sha tish etlari, tishni ushlab turgan go'sht oti lifa edi deysiz. Keyin qarang, muqaddamul hanak deyapti, tanglay boshi. Tanglay boshini ham eslab qoling. Tanglay boshiga aloqador harflarni tezda shunda fahmlaysiz. Endi qarangki, al hanakil azmi deyapti, tanglayning qattiq tarafi. Tanglayning suyakli qismi deyapti. Agarda siz barmoqlaringizni olib, o'sha tanglayingizni shunday ushlaydigan bo'lsangiz, tanglayingizni o'sha bir qismi qattiq suyakli qismi,
uni orqasi ozgina qo'lingizni yurgizgan paytingizda go'shtlik qismi. Bu yerda al-hanakil lahmi deyapti, ar-rixu yumshoq. Tanglaymiz demak ikki qismga bo'linar ekan. Qattiq qismi bo'lib va undan keyin o'sha yumshoq qismi. Yumshoq qismi o'sha al-hanakil lahmi deyapti. Hatto barmoqlaringizda ushlab buni bila olasiz. Men ko'p darslarimizda talabani o'ziga ko'rsataman. Buni bilingki, nega desa, al-hanakil azmini biling. Bunga aloqador mahrajlar bor hali. Va al-hanakil lahmi va o'sha tanglayni yumshoq tarafini biling, bunga aloqador albatta mahrajlar bor. Endi oxirida mana uni qarang. Allaha deyapti. Allaha bu nima? Allaha bu aliga kichik til deganligi. Og'zimizni ochgan paytimizda ko'rinadi-yu. Og'zimizni ochgan paytimizda mana bu yerda ham qarab turing. Shunday, demak, u tepa tanglaydan kelib yopishib turar ekan. Uni yopishadigan joyi tanglayga yopishar ekan. U og'izni o'zida o'sha bo'g'izlarimizda bo'lmas ekan. U bo'g'izlarimizga enib osilib turadi, lekin yopishadigan joyi, asli o'sgan joyi qayerdan ekan? Uni o'sgan joyi o'sha tanglayimizda ekan. Tanglayimizdan ekan. Demak, mana shuni allahani oti bu kichik til deydi. Kichik tilcha deyiladi. Buni ham o'sha uzoqdan masalan qaraganda osilib turishligi tilga o'xshaydi, shundan buni tilcha deb atalibdi bizning tilimizda. Lekin arablarda al-lisan as-sughayyir as-sagir deyilmas ekanda. Arablarda al-laha deya alohida oti bor ekan. Ammo bizdagi tarjimalari shu kichik til deyiladi. Bunga qarang. Demak, bu qarangki, tanglayingizda o'sha ustki qismi bo'ldi. Tanglayingizning ustki qismlarini mana bo'limlarini, har birlarini nomlarini bilingki, hali bularda mahraj aytilgan paytda tezlikda xotirangizga keladi va talaffuzi sizda inshaalloh taolo yengillashadi bi iznillahi taolo. Ana endi inshaalloh taolo bu 3-chi sahifamiz 4-chi sahifamizga o'tgan paytimizda bunda mana unday bo'ladi. 4-chi sahifamizda al-makharijur ra'isiyatu lil hurufil arabiyyati arab alifbosini harflari u mahrajlarning umumiy nimasi o'rni. Umumiy deyilgan paytda ular o'sha 5 o'rindan chiqadi. Buni inshaalloh taolo kelgusi 14-chi inshaalloh taolo halqamizda albatta batafsil aytib o'tamiz. Vallohu taolo a'la va a'lam va sallallohu ala sayidina akram.